Assalamu alaykum qadrli ko'rarmanlar, azizi muhtaramlar. Qozog'iston Uyg'urlarining Cumhuriyetlik Uyg'ur etno madaniyat markazi yanida Uyg'ur maktablari bilan hamkorlashish shtabi qurilgandan buyon 2-3 oydan oshiq vaqt oralig'ida Qozog'iston diyoridagi 62 ga yaqin o'qitish Uyg'ur tilida yurgiziladigan maktablar bilan aralash maktablardagi Uyg'ur sinflarining ahvollarini bilib qaytdi. Hamda ayrim məsələlərinin özünün durus yeshimini tepish uchun yanımı nurg'unlagan uchrashishlarni, yig'inlarni o'tkazib kelmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli bugungi uchrashishning mehmonlari. Xabaringlar bo'lishi kerak. Bundan 2 oy burun Cumhuriyet Uyg'ur etno madaniyat markazi yanida Uyg'ur maktablarini qo'llash shtabi qurilgan edi. Mana shu 2 oy mobaynida bu shtab o'zining ishlarini atqurib kelyotdi. Biz bugungi bu uchrashishga bizniki ko'z ko'rinigan shu Qozog'istonda ijod bilan shug'ullanib kelayotgan rassomlarimizni taklif qilgandik. Uchrashishning beshida shu kelgan mehmonlarni chatdan tanishtirib o'tsak, yuqorida o'tgan rassom akamiz bizning ko'z ko'rinigan Mehmetjon Abdullayev. Xush kelibsiz aka. Endi o'tgan bizniki singlimiz kelajakda zo'r umid kutirayotgan Nazgul Samiyeva, yosh rassom. Bu yerda o'tgan Ahmadjon Ahad, Qozog'iston rassomlar ittifoqining a'zosi, Cumhuriyet Uyg'ur etno madaniyat markazi yendiki o'sha rassomlar kengashining raisi. Bu yoqmanda ko'z ko'rinigan Qozog'istondan emas, uning sirtida tanilgan rassom. Yanımda o'tgan Shaymardan Sharipov, Süleyman Demirel Üniversitetindeki ve Agrar Üniversitetindeki profesörü, Adliye Fenleri'nin doktori, akademik. Şimdi bizim sol tarafta o'tgan Quranjon Musallimov, yakma rassamlık icadiyeti bilen şug'ullanib kelayotgani xeyli vaqt bo'ldi. Endi o'tgan bizniki rassam, haykaltarosh Rustam Shamanxonov. Endi növbetde o'tgan akamiz Kurash Zulfiqarov, tanılgan rassam, bizning ataqliq yozuvchimiz Basimjon Zulfiqarovniki o'g'li shu akamizniki ishini davomlashtirib kelyapti desak bo'ldi. Endi keyin Kurash aka mush kamcha nechalardan beri shu maktablar bilan aloqalashib ishlab kelyapti. Onun endi o'tgan bizniki Ablat Kamalov, tarix fanlarining doktori, Turan Üniversitetindeki profesörü, dünyaya tanılgan alim. Endi yenimde o'tgan Turan Dünyası, Türkiye Xalqlar Madaniyati Fondundaki müdiri, şu Uyg'ur maktablarini qo'llash shtabidagi raisi. O'zi shu Rahmatjon Yusupov, men shu shtabniki a'zosi. Ben dastlabki so'zni Kalim Mahbirovga bermay, Kalim Mahbirov mush shtabniki qilayotgan faoliyati to'g'ri qisqacha to'xtalib o'tib ketdi. Andiki bugungi uchrashishimizni asosiy maqsadini tushuntirib ketdi. Qani, marhamat. Rahmatjon. Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, haqiqatan bugun mana cho'ng madaniyatimizning qadimiy madaniyatimizning cho'ng burilishlarning biri bo'layotdi. Endi o'z vaqtida bir internetda, YouTube'da bir ko'rganim Ahmad G'azametning 1 soatlik bir programmani ko'rdimda. Shu vaqtida bu o'zi shundoq yetishgan rassom bo'lganda, ashunga Qashqa, Turpan, Qumul shaharlardan murojaat qildi ekanda, siz butun o'lkani aralab Mesela özünüzün bölüşsünüz, siz qandaq rassom bo'ldingiz, qandaq keldingiz deb. Şu vaqtida bu o'ylabdi da men jiroq yerlar bir shahardan bir shahargacha 700-600 kilometr qandaq bo'lmanki, kim kutudi, ya mening tanishlarim yo'q-ki deb dedim. Biroq shu bo'lgan yerlarda meni xalq shundoq yaxshi qarshi oldi. Ondan keyin qaysi shaharga bormasam, meni shu kichik tatip çoğunlağıca hemisi bilidike, tunuyidike. Angacha men özümün şu hüner doğrusu da men qandaq şu icadiyatga keldim, şu rassamlarning qatoriga qandaq kirdim, nemeden başlap öğrengendim deb, şunu men
yaş şu o'quvchilarga maktablarda aytib edim. Ondan keyin bir 5-6 yildan keyin o'tganda Urumchida bir shu ko'rgazma o'tganda yosh bir to'p yosh bolalar kelib, aka esingizda bormi, siz 5 yil bizning shaharga kelgandingiz, Turponga, Qashqarlarga aralab chiqqanda siz bizga yo'l yo'riq ko'rsatganingiz, mana bizmi az mana rasam bo'ldik, o'rgandik, sizni izini besib mana rasam bo'ldik, ijodiyatni yo'lini tutdik deydi. Shundan beri Ahmet G'azamat shu tutgan kungacha shu mangan shu maktablarda o'zini shu yoshlarga o'rgatib, shu o'zining mana o'tmishini aytib berib va boshqa tarixida o'tgan rasmlar to'g'risida so'zlab berganda, demak, u o'zining o'rniga shogirdlarni tayyorlab o'tgan. Shu uchun bu yerda mana o'tag'anlar, sizlar har qaysinglar o'zinglar soha bo'yicha mutaxassis, to'nilgan rasmlar, endi mana Rahmatjon aytgandek, bil shu maktablarning masalasi ko'tarildi, shu maktablar bilan ishlash biz ko'p o'yladik. O'zinglar bilasizlar, Sovet davrida 30 mingga yaqin Uyg'ur maktablarida bolalarimiz o'qigan edi. Mana hozir mana 30 yil o'tdi. Hozir 16.660 bolaga tushib ketdi hozir. Demak, yerimidan ko'p tushib ketdi, bunday soni bolalarning bermayotdi. Uning ko'p sabablar bor. Biroq shu sabablarning biri biz buni 62 maktabni aralab o'tdik. Aşağıda bir Rus sınıflarda, Rus mekteplarda, Kazak mektep, Kazak sınıflarda pat 3 ayda bir kıtım resamlar, sanatkarlar, icatkarlar kip durdu kendi eş mekteplerde okuğuçularga özünün eşi hünerini öğütüp minavatıdı. Əfsus bizning özümüzün milli mekteplerini, sınıflarını aralap çıkanda bundaq işler yo'qning hisobida da az, babusu mu az. Şu üçün biz mana o'tganda men abay aytgandim, matbuot vositalarini redaktorlar bilan biz bosh qo'shdik. Uning oldida shoir yozuvchilar bilan ko'rishdik. Bugun sizlar bilan. Bizning bugungi mana temamiz shu milliy maktablarimizga shu kuzda 1-sentyabrdan tortib yangi yilgacha qayoqgacha shu chiqsaq. Ondan keyin hozir biz u bolalarimizga galeriya, выставкаларны uyushtirib bersak, masalan, u bolalar tushunmaydi uni. Shu uchun birinchidan ularni o'rgatish, shu ilqi qog'ozni tanlash, kraskalarni qanday tanlash kerak, unga o'ziga qanday yo'linish, направление tanlash kerak. Undan keyin bu bolaning nimaga talanti bor, ashni ichish yo'l kerak-da bizga. Shu uchun bugun shuni atrofida suhbatni yurgizsak. Rahmat. Qani shu Kalin Mahberov ketgandek bugun so'z shu rassamlarning kim shu bizniki maktablarimizga, milliy maktablarimizga qanday yordam bersak bo'ldi, shu atrofda so'z bo'ldi. Biz hozir navbatdagi so'zni shu yerda o'tirgan bizniki Ahmadjon aka axatga berma. Ahmadjon aka siz o'zingizga shu fikringizni shu atrofda shu maktab, rassamlar, maktab atrofida o'zingizning fikrlarini bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Demismi bu fikr intayin durust, intayin yaxshi qo'yilayotgan fikr. Mana hozirgi vaqtlarda shu kanimizdan chiqayotgan yosh rassomlar, yosh san'at egalari az bo'lyotdi. Shu keyingi 10 yillikda ajoyib ko'p qisqarib ketdi bular. Sizlar hammanglarga ma'lum, 80-90-yillarda ajoyib ko'p bizning rassom do'stlarimiz ko'p chiqdi. Mesela ularni aytgan chog'da ko'pisi Toshkent, Olmaota institut, universitetlarda bilim oldi. Mesela Lekin Ibragimov, Ruslan Yusupov, mana Kurash, Erkin Zulfiqarovlar, Abdukerim İsa, Hashim Qurban, Ömerjon Mansurov degan ataqliq rassomlarimiz chiqdi bizning. Bu rassamlar tasviriy san'atda, shu Uyg'ur xalqimizning madaniyatida ajoyib cho'ng rol egildi. Bizning madaniyatimizni ajoyib cho'ng bir baldoq ko'tardi. Bu rassamlarimizning ko'rgazmalari dunyoda, Moskva bo'lsin, Olmaota, Toshkent, Yevropa shaharlarida ko'plab o'tdi bular. Shuning uchun
рәссамлар ұйғыр мәдениетіге әжеп чоң бір төпі қошты. Әмді азырқы уақытта мектеплерде ушу біз рәссамлар демесімі беріп, шу көргезімден ұйымдаштырып, мастер-класстан ұйымдаштырып, балла біле пікір елішіп, шундақ шыланы қымсақ болмайды аяқ өтті бұл. Мәселен, әр жылы чонжуды болсын, яркетті болсын, алмутыды болсын, челекті болсын, әжеп чоң бір конкурсланы ұйымдаштырсақ, интайын яқшы болады. Шу конкурсланы ұйымдаштырып, шу шәдеке талант егілеріне көріп, шуланы мұшы алмутыдеке оқыш жайларға түшіріш, шулаға ярдам беріш, азыр даватыды мана қандақ стилді сөретесіз керек. Шу академизму, әрқандақ ұсулырын өгітіш, шуныңға біз бірден бір ярдам бәмсек, бұл кейінгі яш ауылатының арсының бір рәссамланың чықшы аз болды деп ойлаймын. Мен кіші шығымда маңа мұшы баситті өстім, бізге мұшы Авахир Шәмсіден аталық рәссам ұйғырдың шыққан адам көп ярдам қалған. Көп шу кішінің сөретлерін өгенген, шу кішінің шықаларды көп отаған. Шулар арқылық біздің рәссам болып келіп шыққымызға шында бір чоң бір түрткі болған. Şu için hazırkı zamanda biz действительно şu mektepke, mağrıpka birden bir yerden bemsek keyinki avlatda ressamla sanat adamları çıkışı yoğunun orunu bulduk olayım. Yani oy fikrim şundak. Rahmet. Rahmetçik hakikaten mi biz hazır kileçikimizin olmasa eti keş buldu. Bugün kileçikimiz olayacağımız et bizim ağrımızda aşırı ballarımızdan evlen arasında ressamlar mı çıkıdı, alımlar mı çıkıdı, yazgıçlar mı çıkıdı, sanatkarlar mı çıkıdı diyen söz. Rahmet Çaka, nöbetki söz bizim aklımız, çoğun aklımızdan biri. Otağın Kureş Akka sizge, sizin oyunuz. Kanak. Rahmet, assalamu alaikum, tamaşımıllah. Hem de biz meşetke otağın ressamlar her özniki sahası da halk için yaşlar için özniki borçunu kuatıdı. Meyde her ressam meyli живописец, meyli grafik, meyli heykeltıraş, meyli knižni grafik. Mesela ben özüm knižni grafik özümdeki şimdi muş kitap taraftan davamlaştıratmen. Hakikaten bizge muş yaş avlatga, mekteplerge özümüzün kolumuzu sunmasak, ulanın gelecek yolunu aşmasak bulmaydı depla. Yol yoruk mesela eğer moşe yaz günlerde ya moşe bir merapiyetli bolsamış mekteplerge berip master klaslarını ötküzüp yaxşı ressamlarniki eserlerini talap etşedi. Ulanı mukabbetlendirip keyin Almutaga kelip bizniki Uyg'ur teatrida birimdan chiroyli bir ko'rgazma zallarimiz bor. Shu yerda yani bir ashtaq общий konkurslarni o'tkazsak deb yoshlarni azroq umidlantirsak yaxshi deb o'ylayman. Hamda men knižni grafik kasbim knižni grafik o'zim hozir mushu yaqinda biz urf-odat kitoblarni chiqardik. Hem de kitaptaki ikinci tomu Uyghur çöçeklerini başladık biz. Kudan bursa bu küzde yeni yılgı çok kitap çıkıyordu. O bizdeki yaş avlat ösüvatkandaki arzu armanları bile kütken Uyghur çöçekleri degen kitapla boldu. O küçük ballar üzerine bilse küçük vaktini tatıp at boğulurdan, dadlar andırdan anılan çöçekle sunumlu asası terbiyede birinci mektep şu çöçekle buldu. Biz şu kitap ikinci tom çöçekle buldu. Hayvanla doğrusu da. Onun içinde 100'e yakın çöçeklerini talıp onu kerelisi yötkep, göçüp onun illüstrasyonu özüm işlevatma hazır. Her bir kitap bir jigimden illüstrasyon buldu. Hem de bizdeki muşu yaşlığa qandaqda bir ölge dep oylayman. Ulan ümitlendiripli yani ashtaq bir çöçekle qiziqib ulan özlerime keyin bir kim
bir ressam bolalardan gelecekte biz kadrlarını tayyorlashimiz kerakdi. Kim Aykal Tarash bo'ldi masalanda, kim javob bersiz, kim yana boshqa nima hunar kasb sohasida arsaq bir gelecek avlod biz tayyorlamasak, o cho'ng bir xato bo'ldi deb o'ylayapman-da. Rahmat anglag'ingiz. Rahmat Kurash aka. Fikrlaringizga. Endi Kurash aka haqiqatanmi Masim Jikamning asarlarini qayta nashr qilib, lekin bo'libmi buni bizga Uyg'ur urf adablar bo'yicha kitobni nashr tayyorlab chiqaryotdi. Ko'p emgak qotdi, lekin Kurash akamning ba'zi emgaklari mush bizniki Uyg'ur adabiyoti darslari kirgan. Kurash akamning ham bir alaydiligi mushuligi bizning klassik shoir yozuvchilarimizniki, hozirgi mushu keyingi davlatga shoirlar yozuvchilarimizga portretlarni ko'p chizgan. Onu ko'pchilikka yaxshi tonish deb o'ylayman. Endi navbatgi so'z bizning 10 tarafda o'tirgan akamiz Mehmet aka sizga. Sizning fikrlaringiz qanday? Nima deb o'ylaysiz bu haqida? Bizning maktablarimiz haqida, rassomlar haqida, bizning milliy san'atimiz haqida, tasviriy san'atimiz haqida. Менче болса, азыркы биздин жыгылып отаган мавзусы наайты мухим. Чүнки азыркы биздин мушу мәш жыгылып келген художниклар, рассамлар биздин яшьләрimiz уже бирәк бады. Әнде бу рассамлар һәммәбез иҗат эшләп атабыз. У рас. Чүнки бу бизнеке өмрimiz, бизнеке мушу рассамчылык белән, һәйкәлтараш белән өмрimiz kendimizde nurgun ötüp gitti. Hazır biz davatkanımız balla doğruluk naydı muhim. Çünkü ben buna olayım. Talantla toğluvatıdı. O bagep. Например, какой-то bir проценты балла тоğulgandan обязательно талант тоğuldu. Hem balla, aşı talantı balla öskenden keyin hazırkı zamanға лайық емес нәрсе ол. Лайық емес. Рассам ма? Не қылды сен рассамыңды? Сен лучше беріп башқыш қыл. Грубо говоря, базақ ба, пұл тапса, бизнесмен бол. Әнді о талантты бала, ондақ дегендікен, конечно, талант içinde ба нәрсе. Но чоң болғандыкен, крайнысы шоферің болды. Талант қалды. Шыны үшін, азыр біз Найты дұрыс немге келдік. Балаға үлгі көз керек, үлге. Азыр даватымыз мастер-класс му, ашу баланы тепіп, меніңше болса, даже ярдам қылышымыз керек. Мен білдіғінім, челекте бір балы ба, 9 сыныпты оқиды ке. Әйкелі шындақ ясайды кен, мәйран қап мә. Анатомия білмейді. Чисто профессионально ясаған. Мен сыншалы яғанда қапма, өзінік емес. Кейін қарасам, Гуачы бал мен көдім дейді. О бір. Ішкенше бір қызны білме. 5-ші сыныпты оқиды. Шындақ сурет жасайды. Вайран қалсыз. Ондақ талантық балалар біздің арымызда көп. Іздеш керек. Ашланы көтіріш керек. Ула біздіңке келечегіміз. Келечекте азыр біз өмір деген бірісілі қандақ. Ақымыздың аштақ рассамыла болмаса, шоқта біз қандақ мәлет біз. Рассамы керек, алымы керек, шайырым керек, әмін керек. Шыны үшін азыр біздіңке жығылып отаған неміз найты яқшы. Рахмет. Нәвәткі сөз біздің сол тәрпімізді отаған Рустам Шамахонов. Рустам Шамахонов бай мәдеп кеткендік әм рәсәм, әм һәйкәлтараш көплеген біздегі yazғышыларымыздың, әрбапларымыздың һәйкәлләрне жасап шыққан. Қайын сізге сөз, Рустам. Сөз бәліна рәхмет. Баяттен бері яқшы суалла қойлаты, чоң суалла әм яқшы бойты, мәмін қошылмақшылығы. Әні мәлі кәсіқ, мәліде чоң яш балла жық, таланты балла жық. Ашсағына әміз баяқы дегендік, әмізі пікір бір, ашсаға біз беріп, алдылығы беріп,
мәлмәлләдән бір Уйғур районы ба, Яркетте, Алматыда ба, балладжы, таланты балладжы асаға біз азырақ yol köspesek, ular özleri kalan ip gidiyor hocam. Например, aşağı her melleden, rayonlardan aşağıya çıkıp konkurs kılıp, onkin 3 rayonu bir çıkıp çoğarak konkurs kılsak, onkin ular okuş oralarına kanak düşüş gerek, kanak направление beriş gerek. Her bir kesbe bir yerde hazır çıkıp kaldık, heykeltarı her xil kesbeden ressamla çıkıp kaldık. Aşağı ressamla melle basa. Her bir ressam özünkini karşısını düşündürse, ben heykeltıraş bağlandı ki, heykeltıraşını düşündürüp etsem vallaha. Taşını kanda koyuş gerek, misini kanda paya kılış gerek, granitini kanda koyuş gerek. Her nesinin ki yollarını düşündürüp etsem, vallaha oca düşünüp aldım. Hatta resim saç bir bilgen ben, her bir kesbini bula bilmeydi teki. O yaş bağlandı bilmeydi. Düşündürüp koysak, jüyüpsüge bunu ki, ameliy san'atiga muniki deb mumkin bizda bizlar haqida buni ganchkarlik gipsni o'yishgan narsa bizga xil qilib qo'ygan ularga qanday gipsni o'yish kerak qanday qilish kerak qanday gul selib o'yish kerak yo'llarini biz ko'z qo'ysak azroq qag'ini o'zlari epmayapti ular asan narsa jiq masala sal azroq hozir bo'lib turdi biz ko'z qo'ysak ular nur bo'ladida shu asaq konkursdan qilsak biz yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat Rustam. Endi Toshkent shahri o'z vaqtida o'sha Uyg'ur madaniyatining markazi bo'lgan. Yerda ko'plagan bizniki rassomlar, san'atkor yetilib chiqqan. Azar shularning ko'pi o'sha Olmaotada xizmat qilyotdi. Shu Toshkentda o'z vaqtlarida o'qishlarni o'qib, o'sha yerda xizmat qilayotgan bizning rassomlarimizdan biri Qur'onjon Musaylimov o'tirdi. Sizga so'z Qur'onjon. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar. Endi ressam deb bunday bir o'ylaganda u ressam deb faqat rasm tasviriy san'at chizish yoki haykaltarash bilan shug'ullanishlar emas. Hozir maktab programmasida burun tasviriy san'at darsi bo'ladi. Hozir uni ip tashlablar birla badiiy emgak deb qo'yibdi. Badiiy emgak degandan bizga bu nihoyat qulay bo'lish kerak deb o'ylayman. Chunki u yerda Rustam degandek ganjikorlik, yog'och o'yinkorligi bo'libmi bizniki sharqda asosiy bizning xalqimiz shu hozir biz rassom deb atayapmiz, aslida atib bo'lmizniki bizning aslida klassik yozuvchi shoirlarimizniki maqolalarga, varaqlarga miniatyur rasmlar chizgan. Endi miniatyur rasm deganda bu san'atning ichidagi san'at desak bo'ladi, chunki u yerda faqatla odamniki ko'rinishi emas, u yerda tabiatning ko'rinishi, u yerda milliy naqshlar, u yerda hayvonotlarmi chiqib kichikkina bir o'zini ait kichik narsa bo'lgan bilan uning dunyoning hamma narsasini sig'dirish bo'ldi. Asosiy bolalarni hozirgi afsuski biz rassomlarimiz ichida miniatyurchi rassom texi yo'q. Endi mumkin bo'lsa shunday sharoit bo'layotgandan keyin shu ajdodimiz kelayotgan asli rassom shu miniatyur rassomlar deb o'ylayman. Ko'proq shu bolalarni shuni qiziqsak, chunki u bolalar undan ancha qiynalib ketmaydi. U yerda undaq perspektiva, undaq degan narsa ancha e'tibor berilmaydi. U bunday aytgan xalq yeriga otni qo'yadi, xalq yeriga suvni qo'yadi. Biroq har holda bir shakl baribir bo'lib chiqishi kerak u yerda. U bolalarning psixologiyasiga ham nemasiga nihoyat cho'nqir o'z masalan balliq rassomlarniki ishlar qilsanglar shu miniatyur o'xshab ketadi. Qarshi bu yoqqa buni yasab qo'ygan, buni yasab qo'ygan bir har holda u yerda rang berib, ya'ni to'lqirib shu xalqimizniki qadimiy rassomchilik san'atiga bo'lgan shu ishtiyoqini ko'tarsak demoqchiman. Shu. Rahmat Qur'onjon. Fikr takliflaringizga söz bizniki shu yoshligimiz bersak, biz mana yoshlardan muhabbat, itaxon va go'zal Zakira o'xshash bizniki yosh rassomlarimiz ijod bilan shug'ullanib kelyapti. Shularning biri yana bizniki singlimiz, yendimiz o'tag'an Nozugum Samivaga so'zni bersak, Nozugum o'zingizning qisqacha fikringizni aytgansiz. Xeyli marhamat. Assalomu alaykum. Siz berganingizga rahmat. Mening fikrim, masalan, minglarni qo'llab-quvvatlayman.
Азыр мен үзем студияда ишлейме. Студияда менинки 100дек окугучум бар. Hem 2 ай болды Долан ансамбльда мен уйгур балларга дәрес беріп атмын. Бірақ үйәдә сілә дегендек проблема бізніңки бар. Бұл сәбәп уйгур балларны жығы сәнәтке бәмейді. Misal stüdyoda meniki 100 оқучым бар, Долан ансамбльда 10 бал кеп атады hazır. Бірақ hazır yaz 2 бал қалды. Қызықтырыш балланы ата-аналар аз берді үшін, кружокларға аз берді уйгур балларды. Әмісіне бәсі шу усулғы жық берді. Рисование очень мало, я так скажу. Вот, поэтому я думаю, нужно начинать со школ. Я думаю, что это правильное решение. Мәктәпләрдән башласак, дұрыс болды. Мен үзәмә мастер-классларны өткізелеймен, дәресләрне берелеймен. Яркәтті болсын, чөнҗүді болсын, әмияге мен үзәм беріп мастер-классларны берелеймен. Рәхмәт, Назугым. Хәкыйкатьтән без бәзі мүмкіншілерін дұрыс пайдаланмаймыз şu. Yazgıçlarım бар, yazgıçlar ittifakım бар. Mana Nazugum davatıda ressamlarının merkezlerin bakya ügütüdüğün bizim yaşlarımızı. Ama bunu yerler ondak şarayet rast etqanda yok. Biz şu qoldaki altının qadrini düşürmek qalmışkanda bəzi vaxtı. Şunu bizning maqsadimiz şu. O'sha yazılar berib bizni talantlarni ko'paytirib, o'sha yazılar chiqdi. Jiroq yazılardan olimlarimiz, yozuvchilarimiz shu jiroq yazılardan chiqadi. Lekin boshqa Nazugum sinimiz aytganda, boshqa bir ishlarni qilsak, mumkin shu jiroq yazılardan talantli bir rassomlar chiqib, atıgan shu Qozog'iston ta'sir san'atini dunyoga tanitadigan rassomlar chiqishgan deb bizning umidimiz bor, ishimiz unga. Shuning uchun hammamiz birlashib ishlashimiz kerak. Küç çıkışımız gerek. Rahmet sizlerge şu yaxşı fikir təkliflərinizə mən oylayman şu hemimiz birləşib şu məktəblərimizdəki oxuş sapası bizim ballarımızdakı göz qarashını kengaytırğanğa aşağıda dünyasının texmo beyişiğə bizim rəssamlarımızı güç saldı dep oylayman. Şunun üçün şu işlərimiz bunundakı davamlışıdır dep oylayman. Birləşimiz, ittifaqlaşımız yaxşılan qılsaq bizim xalqımız üçün bir işdən bolsun töp qoşqanlığımız boldu. Şunun üçün sizlərə köp rəhmət. İşlərinizə çox utuqlar tilaymiz. Sizlərin əsərlərinizə, şu icad etdiyinizə faqat Qazaxstanda emas, dunyoga tanılsın. Sizlərə çox utuqlar tilayman. Köp rəhmət sizlərə. Biz baya degəndək, şu iştabның işlərə bizdeki göz görüngen alımlarımız alışıp geldi. Ulan şu mekteplerge berip, özlerinin fikir tekliflerini koyup, şu mekteplerdeki işlerini qanday yaxşılatsak boldu. Mektepteki şu bizdeki ballarımızın, qar gözlerimizdeki okuçuşga qanday bir yardımlar boldu. Şu etrafta bizdeki alımlarımız köp xizmat qilib kelyapti. Shularning biri mana hozir Abdulat Kamalov söz berme. Abdulat, siz o'zingiz qisqacha fikringizni aytib ketsangiz. Endi biz şu ştab kurulgan ortada ştab meni teklif qilganda men o'zim xursand bo'ldim, chunki bu Uyg'ur maktablarining masalasi hamda bizning hammamizning o'rtaq masalamiz. Ondan keyin Karolina deb ketdi, hammamiz davatimiz mush Qozog'iston hozirgi paytda birdan bir Uyg'ur ma'rifiga sharoit berib atgan davlatlarning birisi. Devlet tarafından hamma choralar, hamma mumkinchilik yaratilgan. Hamda shunaq bo'lsa, bizning Uyg'ur maktablarining o'zining masalalari ko'p. Maktablarga berib atgan bolalarning soni tushyapti. Shuningga uning sebepleri her türlü birli sebep emas. Şunun için şu mesele boyunca burunda tatip bizning Uyghur cemiyetimizin, Uyghur cemiyetliğinin erbapları burun tatip muş meselini götürüp gelgen, hazır mı götürüp atkan muş meselini müzakere kılatkan teşkilatlarımız mı cık, bizning ziyalilerimiz mi muş meseleler boyunca işlevatıdı, götürüvatıdı. Hem de bizning bunu ştab, hem de alayda bir çare dep düşünme, çünkü bu Uyghur
Республика Уйғур этно культурный центр тараптан құрылған штаб, онан кейін бұл штабның іші бір мәселені емес, бүтін біз кәліндеп кетті, біз бүтін Уйғур мектеплерін арылып шықтық, 62 мектепіне, шу мектеплерінің администрациялары біле, мұғалімлер біле, онан кейін шу мәлләнің vekiller bile sözlü şu şarayetini degende xeyli puxta ügünüp geldik. Onun dikin muş meseleler köp bolğan dikin şu meselelerge Uyghur cemaatçiligi mümkün kadar hemmimiz ortak katlaşıp hemmimiz özümüzün töpümüzün koşsak, muş meselemi yeşilip gitüdü de böyleme. Mesela üzem ben bir taraftan tedqiqatçı Uyg'urşunaslıq merkezde işleme, yani bir taraftan Turan Üniversiteti'nin profesörü. Şunun için biz muş özümüzün sağırımız boyunca Uyghur mekteplerine kıldığın yardımla doğruluk oylaşvatımız. Hem de mundaq cemlep kelgen vaqtida hem de her bir bizning Uyghur Qozog'iston Uyg'urlarining hem her bir adamning qo'lidan kelgan ishni qilsak, vaqtida shu Uyg'ur maktablarimizning meselelari hammasi hal bo'ldi deb o'ylayman. Rahmat. Штаб әзаларыдан Туран университетінің профессоры, тарих пәнлерінің докторы Аблят Камалов, Қазақ Милли Аграр университетінің вә Сулеймен Демирал университетінің профессоры, әділия пәнлерінің докторы академик Шаймардан Шарипов вә башқымы штаб әзалары hər bir rəssamның özüge xas alahidəlikləri, həm hər bir talant egələrini qollab qüvvətləşinin zörürlügini, həm Uyğur xalqının milli kimligini saqlab qilishda məktəblərinin çoğ rol oynaydıqanlığını və başqımı fikir təkliflərini o'ttirg'i saldı. Rahmat, Ablat. Bizdeki bunu Qozog'iston davlatidagi ko'plagan hujjatlarni tayyorlashga bizdeki qonunshunos olimlarimiz yaqindan alışıyotdi. Shularning bir mana yeni bo'ladigan Şaymardan mushu shtabning ishiga yaqindan alışib kelyotdi. Ko'plagan masalalarni hal qilishda, ko'plagan masalalarni muhokama qilishga yaxshi alışib kelyotdi. Sizga so'z, Şaymardan. Assalomu alaykum. Qadrli, qimmatli teletomoshabinlar. Hürmetlik bugünkü uçuruşunun mehmanları, bugün acayip bir yaxşı uçuruş bu vatıdı. Bizden Kazakistan'da yaşap, özünün ecri emgeğiyle tonulgan moy kalem icatkarları, ressamlarımız bilen uçuruş vatımız, şahsen özemge balıvaqlarımda bu saha eleytallı bir dünya bu görüldüğün. Çünkü bu dünyanın, bu alemnin bir parçasını, bir kısmını, bir görünüşünü akkağazga düşürüp koymay, bir görünüşlü qıp koymay, şu görünüşünün içine her xil dünyanı sığdıralaydıgan hünervella, şu her bir kartina deyimiz, her bir suretinin özünün bir felsefası, filosofiyası, psikologiyası ba. Bolup mu bizning Uyghur ressamlarının şu kartinalarını köge vaqta biz sizga suretlerini gördüğün bolsak, bizning özümüzning, milletimizning psikologiyası, an'anaları, örpü adetleri, her qandaq muşu bizning milletni millet qilib tonutadigan shundaq bir moy qalam egalari bilan talantlar bilan uchrashib o'tirganimga men o'zim bek xursand. Endi bugungi mening oldimda so'zlagan notiqlarning hammasining davatgan gaplardan men bundaq bir mavzu chiqyotdi deb o'ylayman. Halqi dana xalqimizning so'zi va şagirtsiz ustaz tul degen. Haqiqiy bu bugünkü günün meselesi, problemisi bu tuğanğa oxşaydı. Çünkü bizning endi ziyallı orta bolup mu ressamlanma, başka sahadanma ziyallarımız bizning Uyghur mektepleri bilen alaqısı kichkina hacizlashib qoldi, üzülüp qaldı degandek ahval görünüş berip atqanga oxşaydı. Şunun için bugün bunu özüңla tanışıp bilişip o'tirgan şu Uyghur mektepleri bilen hamkorlash shtabının komplekslik qo'lga olgan ishlarining ichida mushumu sahaba. Şunun için hazırki bizning
Moyqalem icatkarlarının sözden ben bayqavatımən jay-jaylarda baka hünermən ballarımız her xil yaşdaki mana aşılarning hünerini davamlıq bir kasbi yolga selish, o'qitish, o'gitish ularni shu rassomlik ishining uslublariga yaqinlashtirish shu orqali men o'ylaymanki endi bu sohada mening ancha o'zimning xabarim bo'lmagan bilan shu o'zimizning dangliq ataqliq bugungi kunga o'zimiz faxrlanadigan rassomlarimizning maktablari har qaysining kelajak o'rin oldig'iga ishonchim komil. Masalan, rassom Ahadning maktabi degan, yo'qmasa bu qishim tutagan singlim Nazgumning maktabi degan shunday shogirdlardan, Uyg'ur bolalardan ko'rnakli rassomlarning chiqadigan ishonchim komil. Shuning uchun bu shtabning bu uchrashishni jarayonida o'zining ish jarayonidagi bu uchrashlardan shunday bir kelajakni kutamiz. Albatta shunday ishlarni maktablarimizga berib, joy-joylardagi yoshlarimizni, talantlarimizni ko'tarib, qo'llab-quvvatlasak, men deymanki, birinchi navbatda u o'zinglar uchun, rassomlar uchun bayqilqi shogirdsiz ustoz tul degan so'zning o'rin ilib qolmasligi uchun men sizlarga shu sohada, shu направленияда shu ishlaringlarga faoliyat tilayman, utuq tilayman, birlashib ishlashaylik, birlashib shu o'zimizning ana maktablarimizdagi bolalarimizning, hunarli bolalarimizning ishlariga, ularning kelajagiga mashtaq to'hfa qo'shadigan bo'lsak, shu vaqtda biz cho'ng avlod o'zimizning maqsadimizni, o'zimizning bunday aytganda vazifamizni, borchimizni ado qildik deb hisoblashga bo'ldi. Hammanglarga utuq tilayman, rahmat. Rahmat Şeymardan, hakikaten Şeymardan deb ketganda bir adamdan bir talant emas, her türlü talantla çıkış mümkün de, kabiliyetli. Bir adam hem ressam bo'lishi mümkün, hem yazgıç bo'lishi mümkün, hem jurnalist bo'lishi mümkün. Biz ondaqla adamlar çıkmadı emas, çıqatıdı. Aşı bizniki mektep o'qiyotgan qar ko'zlarimiz mi aştaq adamlar tonilgan ressamlar çıkış mümkün. Hem men işinme çıkıdı deb o'ylayman. Fakat biz ularga hamkorlashib, ash maktablarimiz shularga har yoqdan qo'llab bersak, undaq adamlar har qanday adamlar chiqdi. San'atkor chiqdi, rassom chiqdi, yozuvchi chiqdi, olim chiqdi degan so'z. Endi buni o'sha bugungi hozir bizning rassomlar yetkagan, ketgan so'zlarni atrofida biz endi qanday ishlasak bo'ldi, nima qilsak bo'ldi, qaysi yo'nalish ish olib boramiz, qanday planlar quramiz degan masala atrofida hozir Kalin Bakbir yan bir qatam o'zini fikrini aytib, fikrini tashlaydi. Shuning uchun men navbatgi so'zni Kalin sizga beraman. Rahmatjon. Endi yaxshi fikrlar bo'ldi, yaxshi masalalar ko'tarildi. Haqiqatan mana abay yuqorida aytgandek, buni shtabning qurug'iga mana 2 oy bo'ldi. Bor yo'qi, shu Cumhuriyetlik Uyg'ur madaniyat markazining yanında qurilgan shtab. Hakikaten biz birinci günden muşun davatımız, bunu Kazakistan hükümeti, o Kazakistan Uygurlarga barlık şarait imkaniyatlarını yaratmadı. Şu eşnoğun bilen biz to'liq paydalanışımız gerek. Muşu 2 ayının içinde, muşu qeşimizde o'tagan mana Ablat Kamalov, alimlar, Şeymardan Sharip, mana Rahmatjon Yusupov, u yoqda Shamshidin Ayupov, u yoqda Rahmatjon Qajimberdiyev, o'xshash balla yilgi karantinni shu reallikqa qarab shu 63 maktabni aralab chiqdik. Endi o'zinglar bilasizlar, karantin, masishni rejim, biroq shundaq o'zining ishlari nurg'un tusimi bular bir maktabni qog'ozmay hammasi shu maktablarga berib biz o'rgandik. Mana az Ablat aytgandek, muallimlar bilan, maktab mudirlari bilan, отдел образования bilan, shu ota-onalar bilan ko'rishib, shunki ashning ichida ko'p masalalar chiqdi. Ilqi darslik kitoblar bor, uning ayrim bir shtab qurildi. Ondan keyin san'at tarafdan mushtaq bir aka-singlar biz shu san'atkorlar duta ta'mirni o'rganaman deganlar chiqdi bolalar. Ondan keyin usulchilarni aka-singlar biz o'rgansak, shu usul o'ynash bundaq. Ondan keyin nimalarni
kitap yetişmeyotidi degan masala ko'tarildi. Bizim onu 63 maktabda adabiy kitap yetişmeyotadi. Şundan mana Qozog'iston Yozuvchi ittifoqining Uyg'ur seksiyasining boshlig'i bilan Patigul Maqsadov bilan bosh qo'shib, u yerda shoir yozuvchilar yig'ilib, u yerda bir shtab qurildi. Hozir ular naya bo'yicha hamma yerda o'zini ishini boshqaryotidi, mang'uzyotidi, adabiy kitoblar hozir yig'ilyotidi. Mushu yetmagan yerlarga shoir yozuvchilar mushu maktablarga yetkazadigan bo'ldi. Demak, hozir mushu masalami buni rasmlarga keldi. O'zi vaqtida o'zinglar bilsizlar, marinist Ayvazovskiy shu dengizdan boshqa, muhitdan boshqa sizmaydigan shu o'z направление tanlagan nimsida o'zi vaqtida shu bir dengizga keldi, ota-onasi akeldi Qora dengizga. Shu ashada bir beliq tutilgan odam shu bir nim bilan ko'mi bilan bir tomda sizib o'tiribdi-da, suvning to'lqinini ko'tirib, shunki Ayvazovskiy ashuni ko'rib, mushu sahaga oshiq bo'lib, ömrüning oxirigacha shu dengizning mushu nimalarni sizib chiqdi-da. Mushu cho'nqur ashuni o'rganib, mushu kamgacha 9 val degan bor, yana bir nima. Shundaq yaxshi mutaxassislarning biri bo'lib qoldi-da. Demak, mushu bir bir beliqchi shu ko'mi bilan tomda sizgan nimasi shunga ta'sir qilganda shundaq. Shuning uchun men o'ylaymanki, mushu bu yerda rassamlar bilan hozir qurilgan shtab sizlarmi mushu ishni davom qilasizlar. Biz qayerga borsak, yozuvchilar bilan, shoirlar bilan bosh qo'shmayli. Biz ularga deymiz, bu yoqda yozuvchi shoirlarning shtab qurildi. Shtabning boshlig'ini o'zinglar saylaysizlar. Ular sayıldı. San'atkorlar bo'yicha Uyg'ur teatriniki Savutcan Sonurov saylandi. Endi rassamlarning ichida sizlar 6 odam keldinglar. Sonda gap emas, sapada gap. Shuning uchun bugun sizlar 6 odam, erta 26 odam bo'lsizlar. Ondan keyin 40 odam, ondan keyin 100 odam bo'lib qolsizlar. Shuning ishonchimiz komil. Shuning uchun mayda sizlar o'zinglar ichinglarda bir-biringlarni yaxshi toniysizlar. Bu yerda biz shtabni qurishimiz kerak. Shu shtabning boshlig'ini sizlar kimni ko'rsizlar bizga? Mushni bir sizlar deb bersanglar bizga. Hozircha o'ylashtirib tursin. Bizda mushu boshqa mamlakatlarga qaraganda Qirg'iziston, O'zbekiston, Turkmaniston, Uyg'urlar yashayotgan jumhuriyatlarga qaraganda biz mush Qozog'istonda cho'ng bunday aytganda rassomlar qo'shini bor. Cho'nglarda hozir Abdukerim Isa, Erkin Zulfiqarov, Hakimjaka Guliyev, Hashim Qurbanov o'xshash bizning rassomlarimiz bor. Hozir mana 2 yildan buyon koronavirus pandemiyasi bog'liq karantin e'lon qilinib keldi. Bexatarlik choralarini qo'llash kerak deb, shunga qaramay shu yozuvchilarimiz bo'lsin, olimlarimiz bo'lsin, bizning rassomlarimiz bo'lsin, o'zining ijodini to'xtatmay kelyotdi. Endi buni yaqinda Kalin yetib ketganda mush shtab masalasi rassomlar orasida qanday shtab qursak bo'ldi, kimni belgilasak, kim ashnaga boshchilik qildi shu atrofda. Kishlar bo'lsa o'zinglarning bir fikringlarni bersangiz kim so'zlaydi? Bayaq savollarni tushundik. Meni tahlilim bo'yicha ko'proq Qur'onjon Musalliyev endi bu ko'proq amaliy san'atga yaqin badiiy san'at bo'yicha Qur'onjon Musallievni taklif qilyapman. Я думаю, что Ахмед Ака сможет, а я могу правой рукой его быть. Рустам hozir meni sormay deb qoldi. Bu taklif qilgan rahmat Xurshan, biroq meni uningga sharoitim uncha nim qilmayman. Endi ko'pchilik hozir Ahmadjon akamning hamma yoqdan yoqbaqim yangi yurgandikin, menimcha shu Ahmadjon akam sunsaq demoqchiman-da. Hem de bu iş nihayet çok vazife. Bırak hem karışıp işlesek, şu vakti işimiz mağdı. Eğer hem de başlaşını ağır bulduk. Birliğin iş gerek, birliğin niyetli berip, işini bitirip, becerip, mekteplerle görüşüp, malimlerle görüşüp, ballarla görüşüp, elekindeki nimlerini master klaslarını ötküzüp kessek, bizim emgeklerimiz yığıldı. Olan ki, ballarla emgekler onu bir yere ekilip, körgezme açımız,
Şu ballarını ressamlarınki egilerine çakırıp mesmeçege. Bu hem de bir 300 kilometre yol berip geliş oңай emas hem de onu biz көңіліміз біліп беріліп işlesek bu her eğer işlem yenik bu kedi menimce de böyle. Endi ben Cumhuriyet Medeni Merkez'de şu ressamla sahasında köp işlerini kılatımız, körgezmelerini uyumlaştıratımız. Yakında bunu biz Qaschiyev namidagi çoğun muzeyde Nurşidin Barat'ın çoğun körgezmesi içildi. Onu Cumhuriyet Medeni Merkezi arkalık xat yazıp muzeyga бүткүл көргөзмөсү haksız ötüldü. Şunda hazırkı işler şu yazılarda çelek olsun, Erket olsun, Almutu olsun, aşı bir işleş gerek bununla. Bununla aslında maşinist bulamdı, aytar jürüge şunun için köyüş gerek de şuna bal gerek. Hem de benim hazırlık azırak mümkünçiligim var mı da Kudayım bursa. Ben işlesem işleme de cevap vereleyim. Uyghur maktabları bilan hamkor shtabi nomidan sizlarga yana bir qatam ko'p rahmat deyman. Kelganinglar shu vaqtni ajratib kelganinglar ko'p rahmat. Andan keyin bizga bugun mumkinchilik yaratib bergan qadam telekanalga rahmat sizlarga.